Hello, Cherry. I am listening. Turn on the air conditioner. Qadrli futbol muxlislari, sport sosiyetining ashaddiy ishqibozlari, qadrli do'stlar, ayni paytda Farg'onadagi Istiqlol stadionidamiz va bu yerda hozir ko'rib guvohi bo'lganingizdek O'zbekiston Kubogi final bahsi juda ham ajoyib tarzda o'tdi. Darhaqiqat, to'g'risi bezovtaki men bunaqa o'yin ko'rganimni eslamayman yaqin 10 yil ichida. Hammasi uchun rahmat ikki tomonga ham shu o'rinda. Navbahor jamoasiga tashakkur aytib ketish kerak. Bugun jang qildi 118 daqiqada gol o'tkazib yuborib 120'de kaydı. Lekin bugün taktiği Andijon yozgan ekan. Bunu doğru kabul qilish kerak. O'yinga qismat o'xtalib o'tamiz mı? Albatta, bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bugungi o'yinda ikkita juda ham bir-biriga mos va nafaqat o'yin tomonlama va muxlislik tomonlama ham bir-biriga juda ham ashaddiy hozirgi kunda prinsipial raqibga aylanib borgan ikki jamoa, ikki viloyat muxlislarining ajoyib duelini ko'rdik va ikkala tomon uchun ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu O'zbekiston tarixidagi eng yaxshi final bo'lib qoladi va bundan keyingi nafaqat final muxlislik borasida, o'yin borasida ham dahshatga aylanib ketib qoldi. Bestaki bende bir soru var idi. Nima deb o'ylaysiz? O'yin qaysi vaziyatda burilib ketdi bu tomonga? Albatta o'zgarishlarda Aleksandr Xamyakov topdi. Baribir Arveladzening maydonga tushirilishi va maydon markazini qo'lga olinishi Andijonga bu juda ham katta foyda berdi. Chunki Arveladze tushgunga qadar Arveladze tushmasidan oldin aynan maydon markazi Navbahor tomonda edi. Ana shundan keyin ustunlik Andijonga o'tdi va hamma kurashlarda barcha-barchasida Arveladze yutib chiqdi va g'alabaning katta omili va katta sababchisi aynan Arveladze hisoblanadi. Arveladzening maydonga tushishi. Albatta, shu o'rinda yana bir narsa qo'shib o'tmoqchi edim. Bugungi uchrashuvda Navbahor jamoasi o'sha Super Ligadagi o'yinidan ko'ra biroz ehtiyotkorroq ko'ringandek bo'ldi menga. Siz qo'shasizmi shu fikrga? Albatta qo'shilaman. Bu bitta narsani eslatib yuboradi. Samvel Babayan davridagi o'sha finallarda muhim o'yinlarda o'ynadigan Navbahor gavdalangandek bo'ldi. Bitta gol urdi, ortga chekindi va mana shu chekinishi baribir pand berdi. Taqdirlash marosimi boshlanyapti. Andijon hamda Farg'ona viloyatidan hokimlari hozir tashrif buyuryapti. Hozir birgalikda taqdirlash marosimini kuzatamiz, qadrli do'stlar. Bizdan uzoqlashmang. Hali eng yaxshi videolar va eng muhim faktlar, ma'lumotlar sport sus sayti va uning ijtimoiy tarmoqlarida sizlarga taqdim etiladi. Rahmat.
bugün kahramonlardan birini suhbatga tortamiz. Bektemir zaxiradan tushdingiz o'yinga bugun. İkinci davrada biroz o'yinlar siqilayotgandi, lekin bugun tushib o'yinni o'zgartira oldingiz. Sababi nima? Sababi azgina mehnatdan sal toydimda ikkinchi ko'rik. O'zim ham bildim. Harakat qildim, final uchun jonimni berishga harakat qildim. Chempionatda azgina omadi kelmadi, qanaqadir omad qochdi. Lekin bu finalga qattiq tayyorlandim. Ota-onam nima qilib bo'lsam ota-onam xursand qilishdi. Boshqa variantim yo'q edi. Hayot ekan, Alloh berdi mana, yetib ketdi oxirida. Faqat Alloh uchun, Allohga rahmat, Allohga tavakkal qilib chiqamiz. Aha, hozir Andijon jamoasini jismoniy tarbiya murabbiylaridan biri bilan suhbat quramiz. Bu oxirgi daqiqalarda nima bo'ldi? Andijon 3-chi ko'rish ko'rib yubordi. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Hammani Andijon xalqini g'alaba bilan tabriklayman. Ota-onamga hammasiga rahmat aytaman. Shu g'alaba o'zimni fikrim bo'yicha bolalar borini berib, hali nima desa bo'ladi, o'zi ikkinchi kuchini ishlatib, g'urur kuchini ishlatib g'alaba qozonib ketdik. Shu sila voli deyiladi-ku. Nashot sila voli chiqib ketdik. Shuning uchun hammani tabriklayman, sizlarga ham rahmat kelyaptilar. Azatash, Valensiyaga muxlislarga birinchi o'rinda rahmat aytmoqchiman. O'yindan oldin Navbahor jamoasi kuchli ekanligi aytilgan, tarkib jihatdan qo'rqmadinglarmi? Yo'q, undan qo'rqish umuman bizda yo'q. Masalan, biz har tarkib bo'ladimi, tarkibda kuchli o'yinchilar bilan biz faqat yeyish uchun chiqamiz, faqat yutish, g'alaba, ota-onani xursand qilish, shuncha muxlisni xursand qilish. Bizda boshqa o'ylash fikri yo'q. Bektemir'in fikriga qo'shilaman. Biz oldimizda kim bo'lishidan qat'iy nazar ham kubokni Andijonga olib ketishni maqsad. Shunga bolalarga rahmat, o'yinchilarga, hammaga rahmat aytib qolamiz. G'alaba bizniki bo'ldi. Shu kim bo'lishidan qat'iy nazar yegani, jang qilgani tushdi. Rahmat. Men iltimos qilardim Bektemir. Kubok ko'targandan keyin shu futbolkani sovg'a qilasiz sportchiga, eng yaxshi kommentariya yozgan odamga beramiz. Yeah!
Thank you.
sizlarga mikrofon tutamiz. Nima evaziga bugun Abuxori yengdik deb o'ylaysiz? Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi o'yinda jamoa o'yinida bitdi deb o'ylayman. Mana ko'rdinglar oxirgacha harakat qildik. Birinchi gol o'tib qolganiga qaramasdan g'alaba yilib ketdi. Bu jamoa o'yin birinchidan. Trener taktikasi va bolalar ishlab qilib bo'ldi. Xo'p, burchak to'pi bu omadmi yo ishlanganmidi? Oldinlar ishlangan narsa. Bizda o'z taktikamizda bor narsa bu o'yinda katta rol o'ynaydi standartlar. Bor narsa. Navbahor 2-2 qilganda nima o'tdi ichingizdan? Ichimdan penaltilarga borib kelib o'yladim. Bu oxirida yaxshi bir bayno Andijon nima evaziga O'zbekiston Kubogida g'alaba qozondi deb o'ylaysiz? Butun mavsum davomida. Eng qiyin guruhdan chiqdi. 3 karra chempion bor guruhdan chiqdi. Avvalambor harakat qildi shu narsa. Ko'p e'tibor to'rt klubga qaratildi. Bizda bor e'tibor bu guruhdan chiqqandan ko'proq klubga qaratildi. Xudo xohlasa chempionatda ham yaxshi ketishga harakat qilamiz. Kelasi mavsumda xalqaro maydonda ishtirok etasizlar. Jamoadan yangi jamoa yangi chaqiriqlarga tayyormi? Albatta tayyor. Nimaga? Jamoamiz menimcha yosh, hali kurasa bo'ladigan jamoamiz bor. Menimcha keyingi yilga yana ham kuchli bo'lib qaytamiz. Победы с чемпионством. Как думаешь, насчет чего сегодня выиграли? Ну, сегодня насчет желания, по-моему, насчет самоотдачи. Просто каждый наш футболист играл на 120%, и поэтому она получилась. Поздравляю и Наманган с ну, вице-чемпионством. Это тоже хорошее место, можно сказать. Ну, просто сегодня нам повезло. Ага. Когда пропустили второй гол, что ты чувствовал в тот момент? Ну, до последней секунды я веровал, если честно. Уже у меня это второй кубок, я не хотел отпустить просто так. Ага. А в тот момент что чувствовал там? Под гола? Да, или... третий гол. Третий гол, когда да. забили? Да. Ну, просто это Бог так сказал, и все получилось. Спасибо. Да. Ну, как думаешь, Андижан в следующем году может что-то показать на международном уровне? Ну, я имею в виду, мы уже 2 года показали, что можем играть в футбол. Надаюсь, усилим команду, и каждый из нас должен свою игру усилить, улучшить, и все получится. Как думаешь, если этот видео сейчас... давай подумаем, что сейчас Хебай будет посмотреть, что бы ему ты сказал бы? Ну, я постоянно общаюсь с Хебаем. Он знает мое мнение. Если, дай бог, все нормально будет, может быть, Хебай у нас будет. Birinchiga Alloh Andijon xalqini g'alaba bilan tabriklayman 60 yillik bayram bilan. O'zi hamma jamoadoshlarimiz niyat qilib yurgandik. Andijon xalqiga 60 yilligiga shu kubokni sovg'a qilamiz deb niyat qilib yurgandik. Xudoga shu maqsadimizga yetdik. O'yindagi emotsiyalarga kelsak, to'g'risi oxirgi daqiqalarga tushib turdi, hayajon tushib turdi, chunki biz ular urdi, yana biz urdik. Allohga shukr nasib qilgan ekan, mana biz g'alaba qozondik va barcha Andijon xalqini g'alaba bilan tabriklayman. Barcha Andijon xalqini mana shunday muborak kun kubok yutuqlari bilan barcha Andijon xalqini tabriklayman. O'yinni ko'radigan bo'lsa juda qizg'in o'yin bo'ldi, o'zingiz ko'rdinglar, hamma ko'rdi. Xudoga shukr, g'alaba qozondik. Xudoga shukr, o'zimiz yori bo'ldi barcha muxlislarimiz. Hammasini oldida o'zimiz yori bo'ldi, Xudoga shukr. Golga keladigan bo'lsa, to'g'risi o'zim ham kutmagandim. Bu Xudoni bergani, Xudoga shukr. Hammaga katta rahmat. Hoji, qatnashda davom etinglar. Andijon chempion! Идем!
Satalana
Ranjan champion! Ranjan champion! Anjaliler gelmez! Anjaliler gelmez! Anjaliler gelmez! Anjaliler gelmez! Yüzümüzü örtüldüler rahmetlerle. Anjaliler rahmet hakeler. Anjaliler geldi. Sherry.